Assalamu alaikum. Onajon ishlayapsizmi? Koya. Tanish dugonam Xilolani onalari juda yaxshi ayol edilar. Ba'zida uylariga o'tib turardim. Xilol onasini yaxshi ko'rardi juda. Nima bo'ldi-yu, bu yigitni uchratib, sevishib, to'ylari bo'lib o'tdi. Usiz, usiz zerikdim, to'g'risi. Dugonam bo'lmasa ham uylariga o'tib turardim. Hilol kelsa, onajon rosa quvonardilar. Men ham. Hilolning akasi Akbar ham onalarini yaxshi ko'rardi, o'tqazishga joy topolmasdi. Uylandi-yu, onasidan uzoqlasha boshladi. Hilol hayron. Akam shunchalar yaxshi ko'rib, birdan bunaqa. Keyin bilsak, kelinchak yaxshi emas ekan. Hilolni onasi ish buyursa ham Akbarga chaqib berardi. Akbar, nimaga ish qilmaysan? Desa, u yog'im og'ridi, bu yog'im og'ridi deb bahonalarni izlashga tushardi. Xilol Rossiyaga ketadigan bo'ldi. Turmush o'rtog'i bilan. Onaizorni tushunib oling endi. Imkonsiz ona. Xilol til qilib turardi. Onaizor yaxshiman, derdi-yu, lekin unaqa emas edi. O'sha kelinchak ismini ham aytkim kelmayapti. Onaga kun bermasdi. Uning issiq sovug'idan xabar olmasdi. Akasi bo'lsa, ishda bo'lardi. Bu voqealarni bilardim, lekin Xilolga ayta olmasdim. Xilolni qo'ldan nima kelsin, uzoqda bo'lsa. Akasiga aytsa, yangasi o'zini oqlash bilan ovora bo'lsa. Aka qaysi tomonga bo'lsin, onagami, xotingami? Ona kasal bo'ldi. Dorisini qo'ni qo'shni yoki men olib kelib berardik. Kelinga hamroh bo'lgan o'g'il ko'zlari ko'r edi. Doktorxonaga tushdi. Akbar aka bir martagina borib ko'rdilar. Onajonni. Xilolga aytdim, onajon kasal dedi. Xilolni ko'ring, uchib kelolmasa, o'zini xo'jayinlari. Onajonni muxtirdan ham qo'ni qo'shnilar olib kelishdi to'g'risi. Aytishga ham odam uyalasan. Onajon o'ldilar. Qarovsiz uyga sig'magan ona o'ldilar. Xilol kelolmadi. Kelguncha ko'mishgan edi. Xilol tilbalarda yig'lasa ham ona qaytmasdi. O'g'liga insof kirdi. Rosa yig'ladi. Baribir xotinni ketyolmasdi. O'tida farzand. Yillar o'tdi. Xilol onaizorni qabrlarini ziyorat qilib gul qo'ydi. Gulgar suv. Onajonim, kechiring dedi. Onajon, eshityapsizmi? Onajon, eshiting. Soqir aka ham tuzaldi. Endi kech edi. Onani qadriga bilgandan keyin yetish